Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda davlat va jamoat arbobi, yozuvchi Sharof Rashidov haqida atroflicha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Sharof Rashidovich Rashidov 1917-yil 6-noyabrda Jizzax shahrida tavallud topgan. 1939-yildan Sovet Ittifoqi partiyasi a'zosi, O'zbek SSR kommunistik partiyasining birinchi kotibi, Sovet Ittifoqi kommunistik partiyasining markaziy ijroiyasining nomzod a'zosi, sotsialistik mehnat qahramoni, o'zbek yozuvchisi, Samarqanddagi O'zbek davlat universitetining filologiya fakultetini Sovet Ittifoqi kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasi huzuridagi umum ittifoq partiya maktabini sirtdan tamomlagan. 1935-yil Jizzax pedagogika texnikumini tamomlab o'rta maktabda dars bergan. 1937-1941-yillarda Lenin yo'li nomli Samarqand viloyat gazetasi mas'ul kotibi, mas'ul muharrir o'rinbosari, muharriri lavozimlarida ishlagan. 1941-1942-yillar Sovet armiyasi tarkibida Ulug' Vatan urushi qatnashchisi, yarador bo'lib O'zbekistonga qaytariladi. 1943-1944-yillar Lenin yo'li gazetasi muharriri, 1944-1947-yillar O'zbekistondagi Samarqand viloyat qo'mitasi kommunistik partiyasi kotibi, 1947-1979-yillar Qizil O'zbekiston Respublika gazetasining mas'ul kotibi. Sharof Rashidov Chegarachi dostoni, Qahrim she'rlar to'plami, G'oliblar qissasi, Bo'rondan kuchli, Qudratli to'lqin, G'oliblar romani, Kashmir qo'shig'i, Lirik qissasi, Ikki dil dostoni kabi asarlar muallifi. 1959-yil 14-mart kuni O'zbekiston kommunistik partiyasining markaziy qo'mitasining oliy sudidagi qizg'in muhokamalardan so'ng Sharof Rashidov birinchi kotib lavozimiga saylanadi. Mazkur lavozimda Rashidov markaz tomonidan yetkaziluvchi buyruqlarni kamaytirishga harakat qilgan. Xom ashyo va kerakli resurslarni yetarli darajada ajratilishiga muvaffaq bo'lgan. Sharof Rashidov rahbarlik qilgan yillarda Toshkentda metropoliten ishga tushdi. Chikalov nomidagi Toshkent aviatsiya zavodi dunyoning eng katta 5 ta aviatsiya birlashmalaridan biriga aylandi. Bu yerda yiliga 60 ta katta samolyot ishlab chiqarilgan. Toshkent traktor zavodida yiliga 21 000 traktor, Tashselmash zavodida yiliga 10 000 ortiq paxta terish mashinalari ishlab chiqarilgan. 1969-yili Muruntov oltin koni ochilib, yiliga 100 tonna oltin qazib olinadi. Sharof Rashidov respublikaga rahbarlik qilgan yillarda qator bunyodkorlik ishlari bilan birga qishloq xo'jaligi yerlaridan intensiv foydalanish oqibatida ekologik vaziyatning buzilishi, paxta yakka hokimligining qaror topishi kabi noxush holatlar ham yuz beradi. 1960-yildan e'tiboran Rashidov SSRning xalqaro siyosatida faol ishtirok eta boshlaydi. Shunday qilib, 1962-yili Karib orollari inqirozi paytida Sovet vakillari tarkibida Fidel Kastro bilan muzokaralar olib borgan. Rashidov davrida O'zbekistonning xalqaro salohiyati o'sadi. 1966-yili Toshkentda Hindiston bosh vaziri Lal Bahadur Shastri va Pokiston prezidenti Muhammad Ayubxon o'rtasida muzokaralar bo'lib o'tadi. Sharof Rashidov ushbu muzokaralarni tayyorgarligida faol ishtirok etgan. Natijada Hindiston va Pokiston o'rtasidagi qonli urushni tugatilishi haqidagi mashhur Toshkent deklaratsiyasi imzolangan. 1966-yil sanasi Toshkent tarixida vayronagarchilik, yer qimirlashi voqeasi bilan muhrlanib qolgan. Biroq shahar bu hodisani g'alaba bilan yengdi. Sharof Rashidov O'zbekiston aholisi bilan birga butun Sovet xalqini, asosiysi SSR rahbariyatini safarbar etishga muvaffaq bo'ldi. Sovet Ittifoqining barcha respublikalarining ommaviy qurilish guruhlari kelishini boshlagan. Shahar markazidan aholi yashashi uchun chodir shaharchalar tashkillashtirish uchun armiya xizmatda bo'lgan. Vayronaga aylangan shaharlarni tiklashga bo'lgan harakatni hech bir mamlakat hali ko'rmagan edi. Shaharda yangi Chilonzor, Sergeli, Yunusobod, Qoraqamish kabi aholi tumanlari paydo bo'ldi.
paxta uylardan butunlay voz kechildi. Hukumatning qarori bilan ularning o'rnida ko'p qavatli uylar qad rostladi. Aytish lozimki, shu davrda Sharof Rashidov boshchiligidagi O'zbekiston rahbariyati juda katta tashkiliy ishlarni amalga oshirdi. Zilziladan keyin zudlik bilan mingdan ziyod chodirlar qurildi. 600 ga yaqin vaqtinchalik magazinlar va umumiy ovqatlanish joylari tashkil qilindi. 15 ming oila o'z roziligi bilan O'zbekistonning boshqa shaharlariga yoki boshqa respublikalarga ko'chirildi. Toshkentlik 23 mingdan ziyod bolalar ittifoqning 94 ta viloyatlaridagi oromgohlarda dam oldi. 1966 yil qish boshlanguncha birinchi darajali vazifa bajarildi. 300 ming kishi boshpana bilan ta'minlandi. Juda qisqa vaqt, 3,5 yil ichida zilzila oqibatlari bartaraf qilish vazifasi to'liq uddalandi. Toshkentda 2 million 200 ming kvadrat metr uy-joy qurildi. Shundan 1 million 800 ming kvadrat metr uy-joyni barcha ittifoqdosh respublikalar o'z hisobidan bunyod etishdi. Hatto boshqa davlatlardan ham quruvchilar yordamga kelishdi. Leonid Brejnev davrida O'zbekistonda ijtimoiy soha rivojiga eng katta ta'sir ko'rsatayotgan vosita paxta bo'lib qolaverdi. Aynan shu yillari paxta hosildorligi juda sekin o'sdi. 1965 yili 3 million 903 ming tonna oq oltin yetkazib bergan paxtakorlarimiz keyingi yili 180 ming tonna ko'p paxta berdi. 1967 yili hosildorlik deyarli o'smadi. 1968 yili esa kamaydi va 4 million 10 ming tonnadan kamroqni tashkil qildi. Tabiiyki, Moskvadagi rahbarlar norozilik bildira boshlashdi. Sharof Rashidov yangi rahbariyat oldida o'z mavqeini mustahkamlashning yagona yo'li paxta hosildorligini oshirish ekanligini yaxshi tushunardi. Natijada bir qator olimlarning maslahati bilan paxtaning yetishtirilishini sun'iy ravishda tezlatish uchun kimyoviy usuldan foydalanishga katta e'tibor qaratildi. Albatta, bu ekologik jihatdan zararli ekanligini Sharof Rashidov ham yaxshi bilardi. Ammo o'sha paytda markaz bilan respublika uchun foydali munosabatlar o'rnatishning boshqa yo'li yo'q edi. Markazning irodasiga qarshi borish juda tezlik bilan ishdan olinishga olib kelishini ham Sharof Rashidov yaxshi tushunardi. 1967 yil 6 noyabrda Sharof Rashidov 50 yoshga to'ldi. Moskva uni Lenin ordeni bilan mukofotladi. Ammo Sharof Rashidovning tug'ilgan kuni bolsheviklar davrining eng asosiy bayrami Ulug' Oktyabr sotsialistik revolyutsiyasi kuni bilan bir vaqtga to'g'ri kelganligi sababli ko'pchilik uchun katta bayramning soyasida qolib ketdi. Shu yillari o'zbek adabiyotining bir qator yirik vakillari olamdan o'tdi. 1966 yil 10 iyulda G'ofur G'ulom, 1968 yil 25 mayda Abdulla Qahhor, shu yili 1 iyulda Oybek vafot etdi. Sharof Rashidov o'zi ijodkor bo'lganligi uchun bu katta avlod vakillarining hammasi bilan yaxshi tanish, ular ijodi uchun sharoit yaratishga harakat qilgan rahbar edi. Shunga qaramasdan ko'p yillar davomida Sharof Rashidov bilan Abdulla Qahhor o'rtasidagi munosabatlar to'g'risida, ayniqsa ijodkor adabiyotchilar orasida turli xil mish-mishlar tarqaldi. Ammo aytish lozimki, ijodiy nuqtai nazar va prinsip odamlarni bir-biriga dushman qilib qo'yadigan bo'lsa, unda adabiy tanqid, tanqidchilik degan tushunchalarning o'zi bo'lmasligi lozim edi. Agar Sharof Rashidov Abdulla Qahhorning Qo'shchinor chiroqlari va Tobutdan tovush asarlarini tanqid qilgan bo'lsa, bu ijodkor sifatida Sharof Rashidovning qarashi xuddi shunday. Abdulla Qahhorning ham Sharof Rashidov to'g'risida yozganlari uning shaxsiga emas, ijodiga qaratilgan edi. Aytish lozimki, Abdulla Qahhor nafaqat iste'dodli yozuvchi, balki to'g'ri so'z kishi ham bo'lgan. Sharof Rashidov Abdulla Qahhorni va o'z singari o'z pozitsiyasiga ega bo'lgan ijodkorlarni rasman qo'llab-quvvatlash imkoniyatiga ega emasdi. Chunki u faqat yozuvchi emas, ayni paytda O'zbekiston Kommunistik partiyasining rahbari ham edi. Ammo Sharof Rashidov ular Sovet rejimi tomonidan jazolanmasligi va ma'lum ma'noda o'zini himoyalangan his qilishlari uchun qo'lidan kelgancha harakat qilgan. Ayniqsa partiya apparatchilari iliqlik davrida mamlakatda birinchi navbatda ziyolilar orasida keng tarqalgan xurf fikrlilikni yo'q qilish yo'lini tutgan bir paytda xurf fikrlilikni qo'llab-quvvatlash Sharof Rashidov uchun oson emasdi. Ammo Sharof Rashidov ularning haqligini yaxshi tushunardi.
Bu haqda rossiyalik yozuvchi va tarixchi Fyodor Razoqov shunday yozadi. Bu da'volarning ko'plari haqiqat ekanligini Sharof Rashidov tushunmasdi deb o'ylash soddalik bo'lardi. U Abdulla Qahordan 10 yosh kichik bo'lsa-da, ma'lumoti undan kam emas, zukko inson edi. Ammo Sharof Rashidov SSR tarkibidagi yirik respublikalardan birining rahbari ham edi. Shu sababli ko'pincha u o'z faoliyatida faqat o'zining shaxsiy e'tiqodiga emas, Moskvadan jo'natilgan yo'l-yo'riqlar kabi o'zga omillarga tayanishga majbur edi. Masalan, agar Abdulla Qahhor respublikadagi holat bo'yicha o'z tanqidini faqat o'ziga ma'lum bo'lgan faktlarga asoslanib aytgan bo'lsa, Sharof Rashidov undan ancha ko'p axborotga ega edi va shuning uchun u muammoni sovet rejimi tanqidchilariga nisbatan ancha keng tasavvur qilardi. Ammo Sharof Rashidovda o'z fikrlarini respublika jamoatchiligi bilan o'rtoqlashish imkoniyati yo'q edi. Shu sababli u qilishi mumkin bo'lgan yagona ish liberal kayfiyatdagi ziyolilarga ularning ko'plab qarashlariga qo'shilishi haqida ishora qilish edi. Abdulla Qahhor o'zining tanqidiy qarashlari avjiga chiqqan bir paytda O'zbekiston rahbarlari tomonidan har tomonlama siylangani shu sababli emasmi? 1966 yili unga Hamza nomidagi davlat mukofoti, bir yildan keyin esa O'zbekiston xalq yozuvchisi unvoni berildi. Bunga qo'shimcha qilib shuni aytish mumkinki, o'z qarashlari uchun ta'qib qilingan Abdulla Qahhorga O'zbekistonning eng yuqori lavozimlardagi rahbarlari uchun qurilgan 10 ta uydan bittasi berildi. 1967 yil sentyabrda Abdulla Qahhor tavalludining 60 yilligi Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatri binosida tantanali nishonlandi. Abdulla Qahhorning kasalligi og'irlashganda Sharof Rashidov samolyotda o'sha davrda O'zbekistonning 4-5 ta rahbarlari davolanishi mumkin bo'lgan Kremlning yopiq kasalxonasiga yotqizdi va O'zbekiston SSR ministerlar sovetining xodimlari u kishining holidan doimiy xabar olib turdi. 1968 yil 25 mayda Abdulla Qahhor vafot etganda Sharof Rashidov maxsus samolyot tashkil qilib, uning mayitini Toshkentga olib keltirdi va Chig'atoy qabristonida katta izzat-hurmat bilan dafn ettirdi. Bunda Sharof Rashidov o'zining Abdulla Qahhor ijodi va shaxsiga munosabati qanday bo'lishidan qat'iy nazar, yuksak siyosiy madaniyati va noyob insoniy fazilatini namoyon qildi. Shu ma'noda Sharof Rashidov respublikaning barcha rahbarlari orasida eng o'qimishli, madaniyatli, o'zgalar fikrini hurmat qiladigan, keskin sharoitlardan chiqish yo'lini topa oladigan va doim kelishuvga tayyor bo'lgan uddaburon siyosatchi edi. Bu xislatlarsiz Sharof Rashidov respublika mustaqil bo'lmagan sharoitda bunchalik uzoq vaqt, ya'ni chorak asr davomida hokimiyat tepasida turmagan bo'lardi. Sharof Rashidov o'zining 66 yillik umrining yarmidan ko'pini bevosita respublikani boshqarishga, uni rivojlantirishga, xalq farovonligini oshirishga sarfladi. Sharof Rashidov 2 marta sotsialistik mehnat qahramoni, Lenin mukofoti laureati, 6 marta Lenin ordeni bilan, 4 marta boshqa ordenlar bilan, shuningdek medallar bilan taqdirlangan. Sharof Rashidov 1983 yil 31 oktyabrda vafot etgan. Uning qabri Chig'atoy qabristonida joylashgan. Sharof Rashidovning kunduzi Xorazmda yuzlab odamlar bilan muloqotda bo'lib, kechqurun Nukusda to'satdan vafot etishi shubhali. Uning o'limi 20 asr sirlaridan biri bo'lsa kerak. 1982 yili Sho'rolar davlatining rahbari Leonid Brejnev 76 yoshda vafot etdi. Uning atrofidagi munkillab qolgan safdoshlari ham birin-ketin o'tdi. Hokimiyatni qo'lga olgan Davlat xavfsizlik qo'mitasining sobiq raisi Andropov boshqaruv apparatini tezlik bilan tozalab, atrofiga o'ziga sadoqatli shaxslarni to'play boshladi. Uzoq yillar mamlakat boshqaruvida ishtirok etib kelgan bir necha shaxslar lavozimdan chetlashtirildi. Navbat Sharof Rashidovga yetib qolgan edi. O'zbekiston jiddiy taraqqiy etgan respublika bo'lib, yalpi mahsulot ishlab chiqarish va eksportga mol chiqarishdan tushadigan daromad bo'yicha sho'rolar tizimida Rossiyadan keyin 2-chi o'rinda edi. O'zbekiston paxta yetishtirishda dunyoda 2-chi o'ringa chiqib olgandi. Ayni vaqtda respublikamiz aholi boshiga o'rtacha daromad va boshqa muhim ko'rsatkichlar bo'yicha ittifoqdosh respublikalar ichida 11-14 o'rinni egallardi. Boltiq bo'yi respublikalar
ularning umum ittifoqqa qo'shadigan hissasi arzimas bo'lsa ham, ularda aholining hayot darajasi Yevropa mamlakatlari darajasida edi. Buni yuqori mansabdagi barcha davlat rahbarlari yaxshi bilardi. Moskvadagi amaldorlar respublika mablag'i hisobiga qurilgan san'at saroyini O'zbekistonda bunaqa bino 50 yildan keyin qurilishi kerak edi degan edilar. Vaholanki, bunday hashamatli inshootlar markaz ajratgan mablag' hisobiga bunyod etilardi. Moskvaning Markaziy Osiyo respublikalarida aholi turmush darajasini oshirishga qaratilgan birorta hukumat qarori yoki tadbiri bo'lganini hech kim eslolmaydi. Ammo bu yerlarda hamma yerdagi kabi yuz bergan salbiy holatlar, dang'illama to'ylar, poraxo'rlik va jinoyatchilik o'sha davrning old nashrlarida shov-shuvli maqolasiga aylanardi. Respublikaga qarshi xuruj birinchi navbatda Sharof Rashidovga qarshi qaratilgan edi. Chunki bu odamning mamlakatda va xorijdagi mavqei juda baland edi. Sharof Rashidovga qarshi hujum uchun sabab qidirilar edi. O'zbekistondan chiqqan bir guruh qo'shtirnoq ichidagi vatanparvarlar paxta terimi qizg'in ketayotgan bir paytda to'satdan qo'shib yozish, paxtani momiq holiga keltirib, davlatga topshirish kabi g'oyalar bilan markaziy gazetalarda maqolalar e'lon qildi. Sharof Rashidov maqolani o'qib, ancha xafa bo'lgan edi. O'sha vaqtda u kishi: "Avval paxtani terib olish kerak. Ertaga yog'ingarchilik boshlansa, unda nima qilish mumkin? Avval hamma kuchini, hosilni to'la yig'ib olishga qaratish kerak. Paxtani qayta ishlash ishlari kelgusi yil may-iyun oyigacha davom etishi mumkin. Ba'zi odamlar biroz shoshilib qolgan ko'rinadi. Vaqti soati bilan davlatga momiq topshiradigan vaqt keladi. Hozir hosilni yig'ib olishimiz kerak" degan edi. Bu gap 30 oktyabr kuni Xorazmdan Qoraqalpog'istonga borar yo'l ustida jurnalistlar bilan suhbat vaqtida bo'lgan edi. Taqdirni qarangki, Sharof Rashidov shu iboralarni aytganidan 5-6 soat keyin vafot etgan. U kishining vafoti bilan bog'liq bir necha holatni yodga olaylik. 29 oktyabr kuni sobiq SSR hukumati boshlig'ining birinchi o'rinbosari Aliyev boshchiligidagi delegatsiya Vietnamga ketayotib, Toshkentda to'xtadi. O'sha paytda Xorazmda paxta terimini tashkil etish bilan mashg'ul bo'lgan Sharof Rashidov Toshkentga yetib kelib, delegatsiyani kutib oldi. Delegatsiya O'zbekistonda bir kecha dam olib, 30 oktyabr kuni Vietnamga uchib ketdi. 30 oktyabr kuni erta tongda Sharof Rashidov Aliyevni kuzatib, ish o'rnida Markazqumda Finlandiya delegatsiyasi bilan suhbat qildi. Suhbat tugagach, Sharof Rashidov hovliga chiqdi. Yakshanba kuni edi. Markazqumda hech kim yo'q. Fin delegatsiyasi bilan band kishilargina bor edi. U kishi yig'ilganlarga: "Hozir Xorazmga uchaman. Bugun soat 12 da Urganchda viloyat paxta topshirish rejasini birinchi bo'lib bajarganiga bag'ishlangan miting bo'ladi. Xorazmliklar katta qo'shimcha majburiyat olmoqchi. Mitingdan so'ng Qoraqalpog'istonga o'taman. U yerda terim surati biroz past. Bir necha kun u yerda bo'lishga to'g'ri keladi" degan. Sharof Rashidov Urganchda bo'lgan mitingda ishtirok etib, xorazmlik paxtakorlarni katta mehnat g'alabasi bilan qutlagan. Keyin O'zbekiston bo'ylab safar qilayotgan Kuba elchisi bilan suhbat qilgan. Kunning ikkinchi yarmida esa Nukus tomon jo'nab ketgan. Aytishlaricha, u yerda kechga yaqin Sharof Rashidovning mazasi bo'lmagan. Toshkentdan, Moskvadan chaqirilgan shifokorlar u kishini asrab qololmagan. 1 noyabr kuni erta tongda Sharof Rashidovning bevaqt vafot etgani haqida dastlabki xabarlar paydo bo'ldi. Xorazmda yuzlab xalq va jurnalistlar bilan muloqotda bo'lib, kechqurun Nukusda to'satdan vafot etishining o'zi shubhali. Yuqori malakali shifokorlarni yakshanba kuni yarim kechada Moskva va Toshkentdan topib, Nukusga yetkazib kelishganining o'zi hayratlanarli. Sharof Rashidov shaxsiga nisbatan rus tarixchi olimlari ham ijobiy munosabat bildirishgan. 2009 yilda rossiyalik tarixchi Fyodor Razoqov Sharof Rashidov haqida kitob yozgan. Fyodor Razoqov bu kitobning yozilish tarixi haqida quyidagilarni so'zlab bergan: "Mening otam asli o'zbekistonlik, millati o'zbek. Aynan 2007 yilda ikkinchi vatanimga borishimga ehtiyoj paydo bo'ldi. 2007 yil noyabrida Sharof Rashidov tavalludiga 90 yil to'lgandi. Bu paytga kelib men tarixchi yozuvchiga aylangan edim. O'zbekiston haqida kitob yozish g'oyasi menda anchadan beri mavjud edi. Faqat qahramonlikka kimni tanlashni bilmay yurardim.
O'zbekistonga borgunimga qadar o'zbek san'atkori Botir Zokirov haqida kitob yozishni mo'ljallayotgandim. Ammo Moskvaga qaytgach rejalarim keskin o'zgarib ketdi. 2008-yilgi Rossiya prezidentligi saylovlari yaqinlashib kelayotgan turli liberal maqolalar to'lqini avjiga chiqa boshlagan edi. Xususan, ommaviy axborot vositalari 1980-yillarda butun ittifoqda shov-shuv bo'lgan o'zbeklar ishi haqida yana eslab qoldi. Men arxivlarimni titkiladim. Qayta qurish davridagi Oganyokni varaqladim. Hammasida Rashidov o'zbek mafiyasining boshlig'i sifatida ko'rsatilgandi. Shunda mening qahramonim aynan u ekanligini anglab yetdim. Oddiy odamlar u haqida iliq xotirlashadi. Xalq xotirasi esa eng oliy mukofot. Hamma aybni unga ag'darishgan. U nafaqat O'zbekistonning, balki butun Sovet ittifoqining bosh korrupsiyachisiga aylangan. Agarda u korrupsiyaga aloqador bo'lgan bo'lsa, bundan qochishning iloji yo'q edi. Chunki korrupsiya barcha Sovet respublikalarida bor edi. Shunchaki aynan O'zbekistonni tanlashgan. U yerda korrupsiyaga qarshi emas, shaxsan Sharof Rashidovga qarshi, u tarbiyalagan kadrlarga qarshi kurashishgan. Rashidovning bir kamchiligi bor edi. U ishonuvchan inson bo'lgan. Bu har qanday ziyoli insonga xos. Barcha Sovet arboblari ko'proq partiyaviy bo'lishgan. Rashidov esa sobiq o'qituvchi, yozuvchi, siyosatda kamroq yurgan shaxs bo'lgan. U barchani o'ziga o'xshatgan va mana shunda adashgan. Rashidov o'zi egri qadam tashlamagani uchun u ishga taklif qilgan odamlar ham shunday bo'ladi deb hisoblagan. Yana bir rossiyalik tarixchi, maxsus xizmatlar va SSR tarixi bo'yicha o'nlab kitoblar muallifi Aleksandr Kalpakidi O'zbekiston SSR va uning sobiq rahbari Sharof Rashidovning Sovetlar siyosatidagi islom vektorida tutgan o'rni hamda paxta ishining haqiqiy sabablari haqida gapiradi. Olim ishonch bildirishcha, Rashidov Sovet qo'shinlarining Afg'onistonga kiritilishiga qarshi chiqqani va islom olami bilan munosabatlarni mustahkamlashni xohlagani paxta ishining yashirin sababiga aylangan. Rashidov har doim Afg'onistonga qo'shinlar kiritilishi xato bo'lganini ko'rsatib kelgan va urushni tugatishni talab qilgan. U musulmon respublika yetakchisi sifatida bundan manfaatdor bo'lgani aniq. Bu mamlakatimizning musulmon dunyosi bilan munosabatlariga juda kuchli geosiyosiy zarba bo'ldi, deydi Aleksandr Kalpakidi. Mixail Gorbachev yordamchisi Boldin Sharof Rashidov haqida shunday degan: "Hokimiyat tepasiga Andropov kelishi bilan Gorbachev shu zahoti o'ziga erk berib yubordi. O'zining muvaffaqiyatlarini ko'z-ko'z qilishni boshladi. Eslayman, Rashidov paxta topshirishni oshirishi uchun Gorbachev qanday qilib O'zbekiston rahbarining qo'llarini qayirganini. Rashidov tushuntirishga, ko'ndirishga harakat qilardi. Bizda yomg'ir bilan qor yog'di. Hammasi muzlab qolgan. Agar shu ahvolda ham terib oladigan bo'lsak, buni quritishimiz uchun yarim yil ketadi. Gorbachev esa baribir ko'proq topshiringlar degan edi. Sharof Rashidov xotirasining abadiylashtirilishi 1992-yili Sharof Rashidov tavalludining 75 yilligi keng nishonlandi. Toshkent shahrining Mustaqillik maydoni yonidagi ko'chaga Rashidov ko'chasi nomi berildi. 2016-yil 23-dekabrda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi qarori bilan Jizzax viloyatining Jizzax tumaniga Sharof Rashidov tumani nomi berildi. 2017-yil 28-mart kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Sharof Rashidov tavalludining 100 yilligini keng nishonlash haqidagi qarori qabul qilindi. Shu yilning 6-oktyabr kuni Jizzax shahrida Sharof Rashidovning haykali ochildi. Jizzaxda Sharof Rashidovning uy-muzeyi tashkil etilib, uning xotirasiga atalgan Xalqning atoqli o'g'loni nomli xotira kitobi, shuningdek Rashidovning sara asarlar to'plami nashr etildi. Toshkentda yangi ochilayotgan metro stansiyalaridan biriga ham Sharof Rashidov nomi berilishi kutilmoqda. Oilasi, Sharof Rashidovning qizi Sayyora Rashidova O'zbekiston Milliy universiteti qoshidagi polimerlar kimyosi va fizikasi ilmiy tadqiqot markazi direktori, kimyo fanlari doktori, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili lavozimida ishlagan. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi akademigi. Yana bir qizi Gulnora Rashidova tarix fanlari nomzodi. Kuyovi Abdulaziz Komilov diplomat, O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri.